Taşkent Toshkent telekanali gap chiqdi tok shousini tomosha qilishni boshladingiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yangi kunni qarshi olib ezguliklar kutayotgan azizlar. Assalomu alaykum. Aynan ana shu ezguliklarni o'zim ulashaman degan yaxshilar. Gap chiqdi tok shousini ezguliklar ilinjida bir yaxshi fikrlarni bugun eshitamiz degan bir niyat bilan tomosha qilishni boshlagan ekansiz, biz ham bugun juda bir ajoyib bir mavzu yuzasidan bahslarga kirishishga tayyormiz. Agar siz ham tayyor bo'lsangiz, demak, boshlaymiz. Azizlar, biz shunchaki sizning qarshingizda emasmiz, balki bir insonning muammosi timsolida bir necha insonlarning muammosini, ya'ni savollariga yechim izlaymiz. Bilasizmi, bugungi mavzuni ko'rgandan keyin o'ylanib qoldim, bu juda ham bir klassik mavzu. O'sha o'lmas mavzu, davomiy mavzu. Bundan ming yillar muqaddam ham balki shu mavzuda ayollarimiz o'tirib gaplashgan bo'lishlari mumkin. Biz ham o'sha an'anani bugun davom ettiramiz. Agar ruxsat bersangiz, mavzuni e'lon qilaman. Onammi yoki oilam? Xuddi shunday aziz muxlislarimiz, oramizda eshitganlar bu mavzuni bir xursinib qo'ygan bo'lsa, hech gap emas. Yuqorida aytganimdek, bu mavzu davomiy mavzu va og'riqli mavzu desak ham adashmagan bo'lamiz. Va bu bir narsani 100% kafolat berib aytishim mumkin. Bu faqat ayollar o'rtasidagina ko'tariladigan mavzu yoki qachondir siz eshitganmisiz, dadammi yoki men degan erkakni. Nafaqat erkaklarga, balki ayollarga ham bu borada juda ham qiyin jasur. Bu fikringizga qo'shilmayman. Mayli, sizga qiyin bo'lsa bo'lsin, ammo lekin bizda bir ovozli murojaat bor. Keling, shu ovozli murojaatni eshitamiz, undan keyin fikr mulohazalarini bildiramiz. Hozir ko'ramiz, o'sha audio murojaatda ayolga ko'proq qiyin bo'layaptimi yoki erkakka? Marhamat. Uzr, muammoni olib chiqqanim uchun. Juda ham qiyin ahvoldaman. Onam va oilamda o'rtasidaman. Onam bir o'zlari otasiz katta qildilar. Ularga hurmatim cheksiz. Onam boshidan ayolimga uylanishimga qarshi bo'lganlar. Ayolimni yaxshi ko'raman. Unga uylandim, onamni ko'ndirdim. Aslida onam boy dugonalarini qizini olib bermoqchi edilar. Onam to'ydan keyin o'zgarib qo'yildilar, vabshe. Ayolimdan gap topadigan bo'ldi. Hadim menga yomonlaydigan bo'ldi. Bu orada qizim tug'ildi. Mana endi onamni ko'ngli yumshasa kerak deb tursam, afsus, onam meni o'g'il xolagandim deb norozi bo'ldi. Bu orada ayolim depressiyaga tushib qoldi. Onamni tazyiqlari, kamsitishlarini ko'tara olmadi. Onam hech ko'ngli yorishmadi-da. Men qiynalib ketdim. Onam doim shu xotiningni desang, sendan rozi bo'lmayman deydi. Oilamdan voz kechaymi? Onamni rozi qilish uchun? Hozir bu yerda kimni davolash kerakligini to'g'risi tushunmayapman. Sababi bola, o'g'il bola, endi erkak kishi hozir bizga murojaat qilyapti. Mazmun tushunarli, lekin holat biroz o'sha ruhiyat menimcha joyida emas. Albatta, bunday muammoli vaziyat turganda kimning ruhiyati joyida bo'lishi mumkin jasur? Hozir bu joyda ruhiyat joyida bo'lishi emas. O'sha yigitning gap ohangi bor-ku, yigit bu yigit bo'lishi kerak. Onani o'sha o'zini gapiga ko'ndira oladigan, xotinni o'z izmiga sola oladigan bir yigit bo'lish kerak emas, bilasizmi? Men qiynalib ketdim degan erkakdan bunaqa va natijani kutish balki qiyindir. O'shaning uchun ham balki qiz tug'ilgan. Qayerda onasi ajrashasan degan bo'lsa, erkak nima qilish kerak? Ajrashishni xohlamayapti. Mana shunday tushkun holatga tushib qolgan. Lekin bilasizmi, hozir aytayaptilar, o'zim yaxshi ko'rgan insonga turmushga chiqaman, lekin bu onamga yoqmagan. Lekin onalar topgan qizlar ham vaqt o'tgandan keyin xuddi shunday holatga tushadi. Eng qizig'i va shunda savol tug'iladi: nima uchun o'g'illarini uylantirishadi? Keling, hozir psixologga murojaat qilaylik, kimni davolash kerakligi to'g'risida birinchi bir bilib olaylik. Dilorampa, marhamat. Yigitni bu joyda davolash kerakmi yoki ona bilan ishlash kerakmi?
Avvalambor assalomu alaykum. Bu joyda ikkita taraflama eshitish kerakda. Hech qachon bitta tarafni eshitib xulosa qilib bo'lmaydi. Bu birinchidan. Sababi onani holati qanaqa bu paytda va o'g'ilni holatini eshitdik biz, to'g'rimi? Onani holatini ham eshitish kerak va ilmiy tadqiqotlar natijasida shu narsani ko'rsatadiki, yolg'iz ona sifatida o'stirganlar, yolg'iz ona bo'lib o'stirganlar ko'pincha holatda psixologik, ruhiy jihatdan o'g'liga er bo'lib oladi. Bu rosa ayanchli holatda, chunki yonida turmush o'rtog'i bo'lmagandan keyin u erkakka suyanish xohlaydi va ruhiy jihatdan o'g'lini o'ziga er qilib oladi va uni yoniga hech qanaqa ayolni keltirmaydi. U xoh o'zi sevgani bo'lsin, xoh o'zi topib bergani bo'lsin, ahamiyati yo'q. U doim unga nisbatan qarshilik pozitsiyasida turaveradi. Bunaqa holatda birinchi o'rinda onani ruhiy salomatligi bilan ishlash kerak va o'g'ilni ham, kelinni ham ruhiy salomatligi bilan ishlash kerak. Biz mana ko'p seriallar ko'rib o'rganib qolganmizda, balki o'sha yigitga, yigit bor paytida o'sha xotini deylik, kelin o'zini yaxshi ko'rsatib, balki boshqa bir yo'llar bilan deydi-yu, ko'ngliga yo'l topayotganda, balki onasi o'sha aktyorlik qilmayotgani uchun, hammasini dangal-dangal to'g'ri aytayotgani uchun shunaqa bir kartina hozir paydo bo'lib qolgan bo'lishi ham mumkin-ku. Ya'ni kelin o'zini faqat yaxshi ko'rsatyapti, qiynalganman, onangiz bunday dedi, buni hozir ertalab bunaqa dedi, ovqatim yoqmadi, supurganim yoqmadi, gapiraveradi. Lekin o'sha ona bu narsani qila olmayapti. Bola ishda kun bo'yi. Nima, mana balki mana shunaqangi holatdir. Balki kelin bilan ham ishlash kerakdir bu joyda. Albatta, bir taraf bilan ishlab hech qachon natijaga erishib bo'lmaydi oilaviy vaziyatlarda. Tushgan kelin har doim oila a'zolarini ko'nglini ko'tarishga harakat qiladi. Lekin bu yerda yangi emas, allaqachon bolalari bor-ku. Da, ikkita farzandli deyishdi-ku endi bu yerda. Albatta, oradan ancha vaqtlar o'tgan, уже bu oila kamida 5 yil, 6 yillik kerak bo'lsa 7-8 yillik oila bo'ladi. Bunaqa vaziyatda uchta taraf bilan ham albatta ishlaniladi. Odamlarni bizdagi eng katta qiladigan xatosi oilada muammo olar kelib chiqqan paytda xuddi ana shifokorga ham vaqtida murojaat qilmaymiz-u, yotib qolsak keyin boramiz. Oilada muammolar, ruhiy salomatlik buzilgan vaqtda psixologga, o'sha soha mutaxassislariga murojaat qilinmaydi-da, natijada mana shunaqa tegi olib ketadigan mavzular paydo bo'ladi. Dilorom, paytingcha tajribangizda mana shunday holatda ijobiy holatlar yuz bergan vaqtlar bo'lganmi? Tajribamizda ishlagansiz kelinlar bilan ham, qaynonalar bilan ham. Tajribamizda bunaqa holatlar rosa ko'p bo'lgan. Aynan ona va o'g'il o'rtasida ona xohlamagan o'g'li bilan yashatishni kelinini, lekin ona bilan ruhiy salomatlik ustida, kelinni ham ruhiy salomatlik ustida bir-birlariga bo'lgan talabsiz, umuman shartsiz mehr, muhabbat tuyg'ulari ustida ishlanganidan keyin bu vaziyatlar o'zgargan, juda ham 99% da o'zgargan. Nodir opa, mana siz yosh qaynonasiz. Nechta keliningiz bor? Assalomu alaykum. Bitta. Hozircha bitta. Bitta kuyovim, bitta o'zi, bitta qizim, bitta o'g'lim bor. Imkoniyati bo'lganida agar hozir shu keliningizga o'xshagan 3 ta 4 ta keliningiz bo'lishini xohlardingiz? Xohlardim albatta. Ko'rtiribdilar, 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 lekin buni oldilarda ham orqalarda ham aytolayman bu gapni. Necha yil bo'lgan kelin tushirgan? 2 yil bo'ldi. Uning ham bitta qizi bor, qizligi bor. Men hozir men bovozdek xabar eshitgandan keyin meni o'zimni fikrim bo'ldi, to'g'ri, oila muqaddas, ona ham muqaddas. Bu yerda yigitimizni avvalambor ikkita tomonini baravar uchrashlari kerak. Yaxshilik uchun yolg'on gapirsa ham bo'ladi. Masalan, bu yerda onalariga ayolim shunaqa sizni yaxshi ko'radi deb, yoki ayoliga kirib, ona jonim seni juda ham yaxshi ko'radi desa, ikkalasi bir-biriga mehr uyg'onadi. Yana uni ustiga bu qiz oldin to'ydan oldin qarshi bo'lishganga, uni u kelinimizdan miyalariga, ana fikrlariga qaynana meni yomon ko'radi degan fikr uyg'onib qolgan bo'lishi kerak. U qaynananing har bitta harakati ularga boshqacha tuyulayotgan bo'lishi ham mumkin. O'sha fikr yigitning ham xayolida qoladi. Shunaqa, onam har bitta harakat, onam meni ayolimni yomon ko'radi degan fikr bo'lsa kerak menimcha. Yana bitta narsa bo'lishi mumkin-da, Nodir opa, mana kelin va kuyov har kuni dardlashib gaplashishadi-da, xotinining dardlarini eshitadi bu yigit. Lekin onasi bilan balki gaplashmayotgan. Shunaqa bo'lishi ham mumkin. Siz bilan o'g'lingiz qanchalik gaplashadi? Bizning uyda hamma narsa ochiq oydin, gaplashasiz. Yaxshi. Masalan, meni kelinim qizi o'g'limdan 4 yosh katta. Boshida masalan, meni xohlamaganman, masalan, yo'q, lekin u qiz bilan biz birga ishlaganmiz, lekin juda ham yaxshi kelin, meni ko'ynimni topa oladi, boshqa qiladi. O'g'limga, erimga yoqdim, elimga yoqdim. Eri yaxshi ko'ryapti, men hech nimaga qarshi emasman.
Zo'r gap. O'rnak olsa bo'ladi, chunki asosan bittagina o'g'il farzandlarda mana shunday holatlar yuzaga keladi. Sizda o'sha rashk qilish, o'g'ilni qizg'onish degan yuqorida psixologimiz aytgan dardlar, kasalliklar bor. Balki bo'lgan? Yo'q, hech qachon anaqa narsa bo'lmagan. Masalan, er-xotin urushib qoladigan paytlari bo'ladi. Bu oilada hamma narsa bo'ladi, lekin men har doim bilan yarashtirishga harakat qilaman. Urushmagan, urushmayotgan bo'lsa, bu oilada bir gap bor deydi-ku. Nimadir yaxshi emas deydi-ku. Albatta, urushib turish kerak. Urushgandan keyingi bo'ladigan o'sha munosabatlar qadrliroq bo'ladi degan bir gaplar ham bor. Zulfuzor opa, sizga yuzlanaylik. Biz faqat birinchi ayollarimizdan eshitib olishni ma'qul ko'ramiz, chunki ayollar vaqtida o'z dardlarini to'kib solmasa, keyinchalik u dard zaharga aylanadi. Ja bunchalik emasdir. Assalomu alaykum. Men shifokor sifatida ham, keyin bir mana hozir qaynonalik darajasiga yetgan yoshim, xudoga shukr. Men qatorlar uje qaynona bo'lib yurishibdi. Nima demoqchiman? O'sha kuyovga bitta maslahatim aytmoqchimanki, siz ikkita tomonda ham birga pallani ikkita tomonda o'ylash kerak. O'ylash kerak deb aytamiz. Juda ko'pchilik maslahat beradi, lekin qiyin. Hozir yana bir narsa aytaman. Hozir pallalar mana bunaqa bo'lib ketib bo'ldi bu oilada. Endi nima qilsin? Erkak asosan ayolini tarbiyalaydigan erkak hisoblanadi. Men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytayapman. Erkak ayolini tarbiyalaydigan erkak bo'ladi. Shuning uchun erkak u. Onani ham kerak bo'lsa tarbiyalash kerak bo'ladi. O'sha erkak. Nima uchun? Chunki o'sha erkak bo'lib tug'ilgan u. O'sha ayoliga mehr ko'rsatish kerak. Yangi kelin bo'lib tushganda men ko'pincha menga ko'p murojaat qilishadi, ukajon deyman. Onangni ham bitta tomonga olgan, ayolingni ham. Ayolga yangi kelgan paytida aytish kerakki, men onamni yaxshi ko'raman. Ko'chaga gap chiqarish kerak emas. Kelinim depressiyaga tushdi deyapti. Bu kuyovni 100% aybi bor bu yerda. 100% aybi. Nimagaki o'sha tarbiyani, o'sha fikrni, mehrni bera olmagan. Ayoliga ham nisbatan, onasiga ham nisbatan. Chunki onani yaxshi ko'radigan o'g'il hech qachon ayolini depressiyaga tushirib qo'ymaydi. Demak, onasini ham yaxshi ko'rmaydi bu, ayolini ham. Ayolini yaxshi ko'rgan inson juda ham bu hayot bu. 10 yil kerak bo'lsa, 20 yil bitta insonni tushunish uchun vaqt kerak bo'ladi. To'g'rimi yo'qmi? 10 yil, 20 yil ba'zida masalan 20 yillab turmush qurganlar ajrashib ketishyapti. 5 ta bola bilan, 4 ta bola. To'g'ri. To'g'rimi yo'q? Tushunish qiyin. Shuning uchun men doim ayollar mehrga zor, zaifa hisoblanadi ular. Ularga mehr kerak bo'ladi. Endi meditsinada tanaflab oladigan bo'lsak, onalar ham o'sha balkim u ham, ona ham uni ikki tarafda eshitish kerak. Mana psixologimiz aytdilar, ikkita tomonni ham eshitish kerak. Onani ham dardi ko'pdir balkim. O'sha o'g'ilga nisbatan ham, kelinga nisbatan ham ba'zida kelinlar artistlik qilib qolishadi. Men kasalman yoki bo'lmasa men shifoxonaga depressiyaga tushib qoldim, stress bo'ldi deb yolg'on gaplar ko'p gapirishadi. Men shunday aytamanki, mana ikkita tomonni eshitishga harakat qilaman. Endi nima? Sog'ligi borasida bo'ladigan bo'lsa, balkim onasi undan ham battar tushkunlikdadir, undan ham battarroq stressdadir. O'sha farzandi ketib qoldi mendan, uzoqroqqa ketib qoldi deb u ham qanaqadir muolajalarga muhtojdir meditsinamizga. Uni ham eshitish kerak. O'sha ukamizmi, bilmayman endi. Ukamiz bo'lsalar kerak, murojaatim onangizni qarang, asrang. Onaga birinchi men nimam talabim ham mutaxassis sifatida maslahatim onaga yaxshi qarash kerak. Ayolni ham o'z endi bilasizmi, onalar ham qachondir kelin bo'lgan-ku, ana shunday vaziyatga tushgan. Ular baribir bu vaziyatda og'ir bosqiroq bo'lish kerak. Oila muqaddas deb aytayapmiz, oilani saqlab qolishga harakat qilish kerak. Kelin ham kelin tomonda aytaman endi. Kelin ozgina rol o'ynash kerak bo'ladi bu joyda. Hozir aytayapsiz, ba'zi bir paytlarda rol o'ynab yolg'on gapirishadi deyapsiz. Hozir yana rol o'ynashni o'ylayapsiz. O'sha qobiliyatini faqat eriga ko'rsatmasdan qaynonaga ham ko'rsatish kerak degan ma'noda gapirmoqchiman. Shunaqa. Chunki rol o'ynamasa bo'lmaydi, bu hayot bu. Biz ham mana bemorlar kelganda qaynonani yomonlab keladigan ana kelinlarimiz bor. Kelinlarga aytamizki, sizni qaynonangiz kecha kelganda juda maqtab ketdi. Men uchun juda jon kuydiradigan qaynonam, mehribonlar, shunaqa dedilar deb ikkita tomondan ushlaymizda. Yoki o'g'il kelib kelindi yomonlab kelsa, masalan, meni shunaqa ahvolga tushirdiki, onam mazasi qochib qoldi, keliningiz mana shunaqa kunlar bermayapti deydigan bo'lsa, yo'q, sizni onangiz juda ham yaxshi ko'radi. Onangiz mehribonlar, kecha mana kelib aytib ketdiki, men o'g'lim ham zo'r, kelinim ham baraka topsa, mana xizmatlarimni qilib yuribdi, sog'ligimga ham e'tibor qilishadi, dori darmon kerak bo'ladigan bo'lsa, dori darmonlarimga ham yordam berishadi degan gaplar aytish kerak bo'ladi. Mutaxassis sifatida men ham psixologiyani ham juda yaxshi bilaman, men odamlar bilan ishlaganim uchun o'sha men kuyovimizga iltimos qilardimki, ikkita tomonda ushlang, sal erkak bo'lib
tetik bo'ling, o'zingiz o'sha. To'g'risi. Qarang, masalan, hozir o'sha kelinning rostdan ham o'sha depressiyaga tushgan deb o'ylay olaylik kelinni. Tug'ilajak farzandlarga buning ta'siri qanday bo'ladi? Ta'siri bo'ladi, albatta ta'siri bo'ladi. O'sha depressiyaga tushayotgan qaynona buni tushunish kerak. Baribir homiladorlik davri, undan avvalgi onalik davri bu juda ham qiyin. Vaziyat. Depressiyaga tushishi tabiiy hol. Agar haqiqatdan ham depressiya deb oladigan bo'lsak, depressiyaga tushish bu uje uyda yotib, nima deydi, hech narsa ko'ziga ko'rinmaydigan, hech kim bilan gaplashishni xohlamaydigan holat hisoblanadi bu. Hech kim bilan muloqot qilmasdan bitta o'zining xayoli va fikri bilan yashaydigan odamga aytiladi. Agar u yurib turgan bo'lsa, uni toza havoga olib chiqish kerak, kuyovam. Yaxshi gaplar bilan, onam seni maqtayapti, onam seni yaxshi ko'radi, onam bilan yaxshi muomalada bo'lgin, o'zingni asragin, har xil motivatsion fikrlarni bildirish kerak. Faqatgina xotinim depressiyada ekan, manaqa nima deydi, o'sha masalani ko'rib chiqish kerak. Shifokor faqatgina fikr bildira olishi mumkin. Davolashni kuyovni o'zi bajaradi. Kuyov va kelin. Eshityapsizmi, hurmatli erkaklar, davolovchi bu erkaklar. Erkak va o'sha onani ham, ayolni ham davolaydigan 70% erkakka bog'liq. 70%. Shuning uchun ham erkaklarni avaylang aziz ayollar, ularni har narsa mana shunaqangi mayda-chuydalar bilan boshlarini og'ritmang. Ular ishlashsin, yaxshi bir sharoitlar yaratishsin sizga. Keyin bemalol maza qilib yashang, dam oling, ketellarga boring, sayohat qiling, farzandlaringizni tarbiyalang. Nima qilasiz, qaynona kelin janjal qilaverib. Kech bo'lmasa shu davolashga harakat qilish kerak-da. Kech bo'lmasa kerak, ikki tomonga ham onani ham rozi qilish kerak, ayolni ham rozi qilish kerak. Bilasizmi, shunday holat bo'ladiki, mana oyda oiladagi muammolar bo'ldi. Yog'iga yashay olmaymiz, bir-birimizni ko'ra olmaymiz. Tugadi, ariza yozamiz. Lekin ana shu holatda ham, ariza yozilgan holatda ham oilani tiklash mumkin, to'g'rimi? Kimdirlar yordam berish kerak. Albatta, oilani buzilib, hech qanday bir oilani buzilib ketishini biz xohlamaymiz. Ham endi buzilmasin deymiz-ku. Hech qachon oilangizni buzmang. Hech qachon buzmang. Chunki oila muqaddas, doim aytiladi. Bu islom dinimizda ham bor, bizda meditsinada ham bor. Umuman qarshimiz. Ayniqsa o'zbek millatiga, mentalitetimizga umuman to'g'ri kelmaydi oilani buzib yuborish. Hattoki ajrashib ketayotgan darajada ham men ko'pincha mana meditsina xodimi bo'lsam ham, mutaxassis sifatida men yarashtirib yuborgan vaqtlarimiz juda ko'p bo'ladi. Chunki baraka toping. Ha, yurak masalan yaxshi mehr bersangiz bemoringizga, chiroyli fikrlar aytsangiz, u sog'ayadi. Yuraklar yurak kasal, asabi kasal odamlar ham yaxshi bir fikr bildirsangiz, chunki so'z bilaylikki atomdan kuchli. Bitta so'z bilan inson tuzatishimiz mumkin, bitta so'z bilan inson yiqitishimiz mumkin ekanda. Rahmat fikrlaringiz uchun Akmal aka sizga yuzlanmoqchi edik. Mana yuqorida ko'p gapirishdi, erkakka bog'liq, erkak ikki tomonni teng ushlashi kerak, erkak davolashi kerak. U yashashi ham kerakmi o'zi? O'zi uchun. Domladan oxirida so'ng so'z qilib bomba gaplarni eshitamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi mavzuni ko'taribsizlar, chiroyli gaplar bo'ldi. To'g'ri. Erkak tomonini baror ushlashi kerak. Keyin ona bilan ayol kelisha olmayotgan bo'lsa, yoki oilada kelishmovchiliklar bo'layotgan bo'lsa, endi shu narsada erkak bir aqlli bo'lib bir yo'l tutish kerakki, onani ayoliga maqtab, ayolini onasiga maqtab, yo onasi ayolini urishgan bo'lsa, ayoli shikoyat qilsa, oyizlar meni qoidalar desa, sani yaxshi ko'rganlar uchun qo'yibdilar. Keyingi kelajakda qiynalmasin deb qo'yibdilar deb yaxshi tomonga qarab pozitiv olib ketish kerak erkak kishi. O'sha tomonlama onani ham, ayolini ham ko'ynini topish kerak. Qachonki oilada kelishmovchilik bo'ladi, o'sha kimdir nimadandir alamzada bo'lib qoladi, nimadir yoqmaydi, ruhiyatida bir muammo bo'ladi-da. O'shani topib, o'shanga davo qila olish kerak-da. Hozir bu opamiz fikrlariga qo'shilaman. Juda chiroyli gaplar bo'ldi. Adashmasam biz audio murojaatimizni eshitishga biroz kech qoldingiz. Tirbandlikda. O'sha murojaatda aytilyaptiki, ayol depressiyaga tushgan, kelin depressiyaga tushgan va yigitning gaplaridan shuni angladikki, yigit ham ayoliga qo'shilib hozir depressiyada. Juda bir boshqacha bir ovozlarda tushkun bir kayfiyatda xabar jo'natdilar-da, balki o'sha tushkunlikka tushmaslik uchun erkak kishi nimadir qilish kerakdir. Nima bo'lish kerak erkak kishida shu tushkunlikka xotini bilan qo'shilib tushib ketmaslik uchun? Tushib ketmaslik uchun o'ylab ko'rish kerak-da, bu hayotda bir kun janjal bo'lgan bo'lsa, bir oy, balki bir yil tinch hayoti bo'lgan, baxtli hayoti bo'lgan, keyin fikr yuritish kerak. Baxtli yashayotgan insonlar ham bor. O'tgan narsa o'tib ketdi. Nima bo'lsa bo'ldi.
kimda xato o'tgan bo'lsa o'tdi, lekin bu yog'iga chiroyli davom ettirib ketish uchun erkak o'zini qo'lga olishi kerak. Oddiy sinov sifatida, bugungi bir imtihon sifatida ko'rish kerak. Ha. Albatta, o'sha imtihon sifatida ko'rib, shu imtihondan yaxshi o'tib ketamanman deb o'zini qo'lga olib harakatni boshlash kerak. Hamma katta ishlar ham kichik-kichik qadamlardan boshlanadi deyiladi. Shu kichik qadamlardan bo'lsa ham boshlab, o'zini o'nglab, ayoliga ham, onasiga ham o'z suyanchi bo'lish kerak erkak kishi. Va yana bitta narsa bo'ldi, o'sha murojaatda aytilgan. Ona o'g'liga aytayapti, agar kelinimni deb turib mendan voz kechadigan bo'lsang, sendan rozi emasman deyapti. Bu albatta haq. Xotinni deb onadan voz kechgan o'g'ildan biz ham rozi bo'lmaymiz. Lekin xuddi mana shunaqangi shartni yo meni tanla yo kelinni tanla deb qo'yishi onaning to'g'rimi? Va aynan mana shunaqangi o'xshash holat bo'ladigan bo'lsa, sizning nazdingizda kuyov nima qilish kerak? Qanday yo'l tutgani ma'qul? Bu vaziyatda kuyovga juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham tushkunlik holatiga tushib qoldi. Shuning uchun ham u yo'l topa olmayapti hozir. Nima qilishini bilmay, hamma eshiklar yopiq qo'shib ko'rinmayapti. Lekin shu vaziyatda imkon boricha atrofida kim bor? Yoshi katta insonlar bo'lsa, o'sha yo'lni bosib o'tgan insonlar bor-da hayotimizda. Shulardan bitta maslahat olsa juda chiroyli yo'l ko'rsatishadi deb o'ylayman men. Rahmat fikrlaringiz uchun. Muhammadxonaga o'zingiz endi. Albatta, uni yoki buni ayblash doim oson. Lekin hayotda har birimiz mustaqil harakat qilib biror narsaga erishganmiz-ku. Masalan, bog'chaga borsak ham, maktabga borsak ham, birinchi harflarni o'rganamiz. Keyin so'zlarni qo'shib o'qishni o'rganamiz, jumlalarni va shunga o'xshagan narsa. Oila hayotini boshlanishi ham xuddi shunday bo'lish kerak-da. Erkak kishi bilan ayol kishi o'sha oilada tinchligini mustahkamlaydigan juda ko'p chora-tadbirlar bor ekan. Buni kim maslahat beradiki, hayotida 50 yildan oshiq oilaviy masalalar bilan shug'ullangan bir mutaxassis aytadilarki, men oilalardagi muammolarni juda ko'p ko'raman, hayron qolaman. Bu muammolar qayerdan yuzaga chiqadi? Bizni ko'zimizga ko'rinayotgan kamchilik bu asosiy bu aybni yuzaga chiqishlik holati emas. Ya'ni biz aytamizki, kelin bilan qaynonani chiqishmasligi, shunga o'xshagan holatlar. Bunga sabab kim deganda, mana shu bir umr bu ishlar bilan shug'ullangan mutaxassislar o'zini hayotidan kelib chiqib aytayaptiki, bunga asosiy sabab er bilan xotin deyishadi. Ikkalovi ham aybdor. Nimada aybdor? Mana shu natijalardan kelib chiqib sabablarni aytishadiki, birinchi o'rinda erkak bilan ayol yashar ekan, hech qachon ota-onani oldida bir-biri bilan urushmasin deydilar. Nega deganda, sababi mana shu holat qaynonani kelinni yomon ko'rib qolishiga sabab bo'lib qolar ekanda. Nega desa, chunki o'g'il uni o'zini farzandida. O'zini farzandini ona xato kamchiligini ko'rishi juda qiyin. Aybdor deb hisoblamaydi. Demak, shunday o'rinda qaynona tabiiy sababdan ko'ra kelinni yomon ko'rib qolar ekan va biz muammoni boshini tushunmasdan yuraverar ekanmiz. Xuddi mana shu ukamizga o'xshab boshimizni ushlab, nima bo'ldi? Nima uchun ikkita inson bir-birini yomon ko'rib qoldi? Men ojizman. Yo'q, bunga o'zimiz sababchi ekanmiz. Ya'ni o'shaning uchun aytyaptilarki, hech qachon er xotin ota-onani oldida tortishmasin. Agar tortishadigan holati bo'lsa, xoli joyda, o'zlariga tegishli bo'lgan xonalarda bu muammosini hal qilsin deydilar. Keyin yana aytadilarki, kuyovni ham yomon ko'rinib qolishlik sababi bor ekan. Agar kelin o'sha o'zini turmush o'rtog'ini aybini onasini oldiga borganida, barib so'raladi, onalar aytadi, qizim, hayoting yaxshimi, tinchmi? Turmush o'rtog'ing qanaqa inson ekan deganda, xuddi do'stlardek bir ma'noda qiz bola go'yo to'g'ri gapirgandek bo'ladi. O'zini erini ba'zi xato kamchiliklarini gapirgan paytida mana shu qaynona ham kuyovni yomon ko'rib qolishiga sababchi bo'lib qolar ekan. Demak, o'sha oila qo'rg'onining ichidagi gap-so'zlar kayfiyat tashqariga chiqmasligi kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda astag'firullah hunna libasul lakum va antum libasul lahunna degan. Ya'ni hunna u ayollar sizlarni kiyimingiz u va sizlar ular uchun libos sizlar degan Alloh taolo libosni keling xususiyatlarini o'rganib chiqaylik. Libos bizga nima uchun kerak? Libos insonni ayblarini berkitishi uchun kerak. Hammamizni libosimizni ostida qaysidir joyda bir aybimiz bo'lishi mumkin, lekin uni hech kim ko'rmasligi mumkin. Bizni to'sib turgan narsa nima? Bizda mana shu libosimiz. Libosning ikkinchi fazilati nima? Libosning fazilati inson o'zi chiroyli, uni yanada chiroyli qilib ko'rsatish bu.
Ya'ni erkak hech qachon o'zini ayolini, otasini yoki onasini yonida uni aybini aytish narda tursin, uni chiroyli ko'rsatishga harakat qilsin, uni maqtasin. Yoki bo'lmasa, aksincha ayol ham xuddi shunaqa. O'zini ota-onasiga boryapti-da, kuyovingiz yaxshi inson ekan, olijanob ekan deb ularni qalbini xotirjam qilib qo'ysin. Aytadilarki, xo'p mayli, siz dedilar, o'zingizni sherigingizni aybini otangizga aytdingiz, onangizga aytdingiz, ular nima qilib bera oladi dedilar. Hech narsa qilib bera olmaydi. Siz qilgan ishni hech qachon ular qila olmaydi. Alloh taolo erkak bilan ayolga shunaqa fazilat berganki, masalan, ayol kishi o'zini bitta tabassumi bilan ancha muncha o'rtadagi kelishmovchiliklarni hal qilib yuborishligi mumkin. Qaynonaga agar bu muammo aytiladigan bo'lsa, nima qaynona kuyovga tabassum qiladimi yoki qanaqa qilib bu muammoni hal qiladi? Shuning uchun yoshlarni iloji boricha mustaqil fikrlashga o'rgatishimiz kerak ekanda. Ya'ni mana shu oila meniki, buni men o'zim himoya qilishim kerak. Masalan, ayolim bilan o'rtamda chiqib qolgan muammo ham meniki. Ota-onamni siqmasligim kerak. Bu muammoni o'zim yechishim kerak degan narsalarni gapirishligimiz juda katta bir narsa ekanki, kelajakda chiqishi mumkin bo'lgan mana shunaqangi muammolarni oldini olishlik bir holat hisoblanar ekan. Keyin aytadilarki, mana shu 50 yillar mobaynida oilaviy masalalar bilan shug'ullangan zot aytadilarki, hech qachon kelin qarindoshlar agar ularni xonadoniga kelin keladigan bo'lsa, ulardan bezorligini yuz ifodasi bilan ko'rsatmasin dedilar. Mana masalan, deylik qaynonani akasi bordir, ukasi bordir. Kelib qoladida oyda bir marotaba opasini ko'rishga yoki singlisini ko'rishga. Ana shu paytda kelinlardan lozim bo'ladigan narsa ehtimol o'zbekchilik an'anamiz bir choynada choy damlab oldilariga olib kelib qo'yib ketishni o'zi bir takallufda, bir hurmatda. Masalan, shu o'rinda kelin charchab turgan bo'lishi mumkin. Hozir aytamiz, yosh farzandi bor, yig'lab qoldi, boshqa qildi. Agar yuz ifodasi bilan mana shu kelgan mehmondan noroziligini ko'rsatib qo'ysa dedilar. Xuddi shu bitta ko'zga ko'rinmagan kelinning ishi qaynonani unga yomon ko'rib qolishiga sabab bo'ladi dedilar. Chunki qaynona ham aytar ekanda, masalan, ozib-yozib uyga xonadonimga kelib qolgan bir akam oyda bir marotaba keluvdi, kelinim bir marotaba salom bermadi-ya. Yoki bo'lmasa bir piyola choy uzatmadi-ya deb turib o'zini akasini yomon ko'rmaydi-da, o'zini ukasini yomon ko'rmaydi-da. Mana shu kelinni yomon ko'rib qolishiga sabab bo'ladi dedilar. Shuning uchun biz haqiqatdan ko'p janjallarni bostirishga harakat qilamiz, yarashtirishga harakat qilamiz. U bir nav. Lekin biz ungacha bo'ladigan holatlarga qanchalar e'tibor berdik? Mana erkaklar. Keling, hozir qisqacha reklama tanaffusimiz bor, undan so'ng esa yana fikr mulohazalardan davom etamiz. Yuqorida yaxshi gaplar bo'ldi. Bir oyda bir marta keladigan mehmonni yaxshi kutib olish, bu hamma uchun farz va qarz deyildi, ayniqsa kelin uchun. Biz ham o'sha ko'rsatuvimiz davomida bir martagina beriladigan reklamani yaxshi kayfiyatda ko'rdik va siz ham bizni kutib olmadingiz degan bir umiddamiz va ko'rsatuvimiz davom etadi. Bizda yana bir audio murojaat bor, ovozli xabar bor. Yana bir qarangki, yana bir yurtdoshimizda shunga o'xshash bir muammoli holat bor ekan. Keling tinglaymiz. Barchaga ko'p o'ylab sizlarga aytishga qaror qildim. Chunki juda ham yolg'izlanib qoldim. Hozir nima qilishni bilmayapman. Turmushimizga 6 yil bo'ldi. Turmush o'rtog'im bilan bir-birimizni yaxshi ko'rib turmush qurganmiz. Ikkita farzandimiz bor. Qaynonam boshidan turmush o'rtog'imni menga uylanishlariga juda ham qarshilik qilganlar. Chunki ko'zlarini qorasi, bitta o'zlari katta qilganlar xo'jayinimni. Otasiz to'g'ri tushunaman ularni. Lekin o'sha o'zlarini jiyanlarini olib berish istagan ekanlar qaynonam. Boshida xo'jayinim iltimos qilib, o'sha to'g'ri tushuning, yaxshi ko'rib qoldim deb to'yga ko'ndirgandilar qaynonamni. Keyin onamni ko'nglini olasan, yaxshi bo'lib ketadi dedilar. Doim ularni ko'nglini olishga, ularga yaxshi ko'rinishga harakat qildim. Boshidan xushlamadilar. O'sha jiyanlari ko'p-ko'p kelardi. Singillari uyga ko'p kelardi. Ya'ni
ularni har ko'rganda o'sha azaliy orzular yodlarga tusharmidi endi. O'sha qizni kelin qilishni xohlardim, bu unaqa, bu bunaqa. O'sha gapiruvishlari to'g'risi jonimdan to'ydirib olgandi. Ikkita farzandimga ham e'tibor bermasliklaridan jahlim chiqardi. Oilamiz tinch, hammasi yaxshi. Birgina o'sha jiyanlarini olib berish istaganlarini takror-takror aytaverardilar. Hamma ishimni ayb topadilar. Ovqat qilsam ham ularga yoqmaydi. O'sha jiyanlarni misol qilaveradilar. U qo'ynimni topardi, u qo'ynimdagidek qilardi deyaveradilar. Yaqinda onam mazalari bo'lmay uyga ketdim. So'rab ketganman. Men qaytguncha qaynonam ham mazalari bo'lmagan. Biroz davleniyalari oshib ketgan. Da qo'shnilar chiqib, skoriy chaqirishgan ekan. Telefon qilmadilar. Endi hamma imkoniyat bor, men ataylab ketmadim-ku, ataylab qilmadim-ku. Shu bahona bo'ldi. Shu xotining bo'lsa, men o'lib ketaman deydilar. Oxirida o'sha oyjon doim shunaqa qilishlaringiz jonimdan to'ydirdi deb bir qog'oz menam gap qaytargandim. Ozgina qattiqroq janjal bo'ldi. Shunga endi qaynonam yo xotiningni deysan, yo meni deysan deb turmush o'rtog'imga shart qo'yganlar. Turmush o'rtog'im ham bu narsalar joniga tegib, bor ko'zimga ko'rinmagin, yo'qolgin dedilar o'sha kuni. Mana hozir ikkita farzandim bilan ota uyimdaman. Bilmayman, to'g'risi qiynalib ketdim. Bir umr mana shunaqa norozichiliklarni ichida yashash istamayapman. Shu onani rozi qilish uchun nima qilay endi? O'g'illardan voz kechaymi, oilamdan voz kechaymi? Nahotki ona farzandlarini shunaqa qiyin ahvolga qo'ysa, uni farzandi bo'lsa, mani ham bolalarim bor-ku. Shart qo'ygan qaynonalar juda qiziqda. Ikkinchi marotaba o'g'lini uylantirsa hammasi yaxshi bo'lib yashaydi deb o'ylasharmikan? Mayli, o'ylagani mayli, o'rtadagi nabiralarichi ular begona emas-ku. Farzandlar ko'rib turibmizki, oilani mustahkamlab olishga bir qandaydir o'rni yo'qdek go'yoki. Keling, psixologimizga yuzlanaylik. Bu yerda yana o'sha muammo, lekin shu farzandlar psixologiyasidagi o'zgarish haqida bir gapirsangiz mana bu holatda. Bu yerda ham xuddi shu muammo, faqat ayol tarafidan aytilyapti. Bu yerda asosiy aybdor desak ham erkakni aybdor desak bo'ladi. Nimaga? Chunki u mas'uliyatdan, javobgarlikdan qochyapti-da, onamga qaramadingmi, yo'qol deb xotinini haydab yuboryapti. Ikkalasining o'rtasida turib, muammoni hal qilmasdan javobgarlikdan qochyapti. Bu juda yomon holat. Bu albatta bolalarning ruhiyatiga ta'sir qilmasdan qolmaydi, chunki otasi tomonidan onasini haydalganini ko'rgan, onasini ko'z yoshi otasi tarafidan to'kilganini ko'rgan farzandlar otasiga nisbatan ichki nafrat bilan ulg'ayib qoladi. Va natijada mana shu nafrat atlari evaziga kelajakda o'zlari ham oila qurgan vaqtda agar qiz bola bo'lsa erkaklarga nisbatan hali umuman tanimagan turmush o'rtog'iga nisbatan nafrat bilan turmushga chiqadi, ya'ni ichki nafrat bilan. Agar o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, uylanadigan bo'lsa, u har doim ota-onasi yashagan ssenariyni o'zini hayotida qaytarilishini kutib yashaydi. Va natijada avloddan avlodga mana shu muammolar qaytarilib kelaveradi. Va o'z-o'zidan oila degani shunaqa ekan, oilada mana shunaqa insonlar bir-birini hurmatsiz qilishi mumkin, erkak kishi bemalol javobgarliksiz mas'uliyatdan qochib yashashi mumkin degan his-tuyg'u bilan o'sib qoladi. Negativ hamdirib otasiga nisbatan nafrat bilan o'sib qoladi. Bu o'z-o'zidan oilani parokanda bo'lishiga, kelajakda o'sha ota-onalarni kerak bo'lsa qariyalar uyiga tushishigacha sabab bo'lib qoladigan holatlar bor. Hozirgi bir kunlik, ikki kunlik o'sha miyasining tinch bo'lishini o'ylagan ota kelajagidan ayrilib qolishi, kelajakdagi xor-zorligiga o'zi sababchi bo'lib qolayotgan bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'rmayotgan holat menimcha. Xuddi shunaqada juda ko'p biz odamlarga qaraymiz-ku, bu jabrlangan, jabr deydi deb qaraymiz. Lekin o'sha jabrlangan insonni qarang, nimagadir oxirigacha jabrlanib ketaveradi-da. Nima uchun shunaqa degan vaqtda u inson o'zi uchun o'sha narsani tortib olgan, ya'ni xohlaganki, men jabrlansam insonlarning rahmi keladi, men qiynalsam odamlarning rahmi keladi va jabrlangan inson har doim nima qiladi? Mas'uliyatdan qochadi. Va mas'uliyatdan qochish natijasida kelajakda ham yana jabrlanganlik holatida yashaydi.
xalqimiz orasida bir gap bor. Birinchisini dodini ikkinchisi beradi degan. Lekin nimagadir qaynonalar bu iborani uncha tushunishmaydi, nima uchun? Kelinga nisbatan tushunishadi, birinchisi bo'lmasa ikkinchisi keladi degan. Yaxshi, yashashadi deb o'ylashadimi? Shunaqa, lekin ajrimlarda ham shu narsani ko'rish kerak. Ko'p oilalar bilan ishlaganimizda ko'rganmiz. Ajrashdim, ikkinchi oila qurdim, lekin xuddi o'sha muammo. Xuddi shu qaytariladi. Faqat inson o'zgargan deyishadi. A sabab nimaga? Chunki ajrim muammoni yechish emas. Ajrim bu muammodan qochish, mas'uliyatdan qochish. Ana o'shani natijasida u muammo qaytarilaveradi. Insonning ongi, tafakkuri, saviyasi, xarakter bor bu yerda o'zgarmaydi. Ha, o'zgarmasa u hech qachon muammolar o'zgarmaydi. Jaloliddin Rumiy hazratlar aytganidek, sen nimani o'ylasang o'shasan deydilar-da. Xuddi shunaqa. Insonlar agar o'sha kelini haqida negativni o'ylaversa yoki kelin ham qaynona haqida hammani solishtiradi, boshqasiga solishtiradi degan negativ o'ylaversa, albatta qaynona ham o'sha fikr bilan unga javob beradi. Eng yomon narsani aytaman, men hozir qarshiligim ham borda, bizni mana shu seriallarimiz, qanaqadir kinolar ham insonlarni tafakkurini buzib tashlaydi. Ya'ni yosh bo'lib ulg'ayotgan qizlarni hali yovuz qaynonalarni ko'rsatishadi, yomon qaynonani, yomon kelinlarni ko'rsatishadi-da, u hali oppoq qog'oz bo'lgan farzand, demak qaynona degani dushman, yovuz inson degan nazar bilan qarashadi. Hattoki qaynonalarni o'zidan eshitganman shu gapni. Men hali kelinimga qaynonalik qilmadim gap deb gapirishadi. Ya'ni qaynonalik qilmadim. Qaynonalik degan so'zi tegida yovuzlik degan ma'noni insonlar ongiga singdirib olgan. Keling, yoningizdagi yosh qizdan so'raylik. Bu qizning ongida bormi shunaqangi tasavvur? Assalomu alaykum. Seriallar ta'sir qilganmi sizga? Ko'pincha serial ko'rmayman, to'g'risi. Demak, bu yaxshi. Onasini ko'rib qizini ol degan maqolni o'zgartiramiz. Serial ko'rmagan qizlardan olinglar. Men o'zi bugungi mavzu haqida gapirmoqchi edimmasgina. To'g'ri, lekin bu mavzu haqida gapirishga hali yoshlik qilaman. O'ylaymanki, baribir tasavvuringiz bor. Bor. Erkak kishi oilani ham, onani ham bir o'rinda olib ketish kerak deb bilaman. Chunki akangiz bormi? Akangiz bormi? Yo'q, faqatgina ukam bor. Tushunarli. Aytingchi, oilada ota-onangiz janjallashib turadimi? Bunaqa vaziyat menimcha hamma oilada bo'ladi. Xo'sh, bu vaziyatda qanday? Bu vaziyatda to'g'ri, ota-onam urushgan paytda biz aralashmaymiz. Ular o'zlikcha hal qilib olishadi, biz ko'pincha aralashmaymiz. Bunaqa. O'sha hal bo'lishgacha bo'lgan vaqt oralig'i qancha sizningcha? Bir kunmi? Sizga, o'zingizga qanday ta'sir ko'rsatadi? Yo'q, ular urushganda bizga ham ta'sir qiladi. Hattoki bir xil paytlari qattiqroq urushgan paytlar, dars paytida ham hattoki o'sha haqida o'ylagan paytlarim ham bo'lgan. To'g'risi. Demak, bu joyda o'sha faqatgina kelin yoki kuyov birgalikda janjallashib depressiyaga tushmaydi, balki farzand ham, mana o'qishga borganda ham, dars jarayonida ham, kundalik turmushida ham o'sha ota-onasining janjallashganligi to'g'risida o'y-xayollarga berilib, balki o'sha ruhiy holatda tushkunlikka tushib qolishi ham ehtimol va bu farzandning kelajagiga, o'sha kuniga albatta ta'sir qiladi. Shuning uchun farzandlarga imkoniyati bo'lsa, janjallashganligingizni, janjallashayotganligingizni bildirmaslikka harakat qiling. Janjallashadigan joylar, paytlar bor-ku. Foydalaning o'sha paytlardan. Ayniqsa kamolga yetganda farzandga bu juda og'ir. Albatta. Nodiropa, o'zingizdan bir eshitaylik. Ikkinchi murojaat yuzasidan. Ikkinchi ovozli xabarda menga bir ta'sir qilgan narsa bo'ldiki, farzandlarimni yaxshi ko'rmaydilar degan joyi bor. Lekin men bu narsaga qarshiman. Danagidan mag'zi shirin. Hech qaysi bir buvi o'zini nabirasini yomon ko'rishi mumkin emas. Men o'zim ham ishda nabiram bor. Bittasini deb ikkinchisi hammasini o'zini o'rni bor. Masalan, men bu narsaga qarshiman. Bu yerda kelinimizdan ham ozgina qanaqadir xatoliklar o'tsa kerak nazarimda. Aytdi-ku, onamnikiga ketishimdan oldin janjallashgan edik. Degan gaplar bo'ldi. Kelin ham hozir rostini aytib qo'ydi o'zi bilmagan holda. Demak, janjal bo'lgan ketishdan oldin. Janjal bo'lgan, ruxsat so'rab ketganman deb aytdi. Ish ketayotgan paytlarda mazalari yo'q bo'lgan bo'lishi mumkin. Balki o'sha ruxsat so'ralgani, ruxsat berilmagani uchun janjal bo'lgan bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Ko'p narsalar ehtimol. O'tgan kelinimizda ham ozgina bor nazarimda. Qarz ikki qo'ldan chiqadi debdi, bejiz aytishmaydi. Keyin bitta narsa, o'sha o'zini bechora hol holatda ko'rsatib murojaat qiladigan odamlarga ko'proq ishonmayman, sababi ara bir o'sha bechora oldin mush ko'tarar demoqchimisiz? Qo'rqoq oldin mush ko'tarar degan narsalar bo'ladi. Zulfizor opa, sizdan ikkinchi audio murojaat bo'yicha
fikringizni eshitaylik. Qanday maslahat berasiz ayolimizga, kelinimizga? Kelinga bitta savol bermoqchiman-da, o'sha kelinga. Xo'jayinlarni, ya'ni turmush o'rtoqlarini yaxshi ko'radilarmi? Yaxshi ko'rsalar, bu meditsinada ham aniqlangan, qaynona ham yaxshi ko'radi. Bilib qo'ying uchun. Demak, siz hech qachon o'sha agar sizni o'sha muammoingiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, turmush o'rtog'ingizni yaxshi ko'rmagansiz. Faqatgina uni borligi uchun, farzandlaringizni otasi bo'lgani uchun hurmat qilib yurgansiz bo'ldi. Agar yaxshi ko'radigan bo'lsa, u boshqacha bo'ladi. Muammoni bu yoqqacha olib chiqmasdi. Lekin yana bitta narsa bor-da, masalan, kelin kechasi bilan o'ylab, ertaga shu yalmog'iz qaynonamni ko'raman deb o'ylab chiqsa va yeriga mana shunaqa gaplarni sekin gapirsa, haddi sig'sa, haddi sig'adiganlari bordi gapirishga. Yoki o'sha qaynona ham ertalabgacha ertalab yana o'sha yalmog'izni ko'ramanmi degan bir kayfiyat bilan chiqsa, ular ikkita yalmog'iz bir-biri bilan ko'rishadi-da, balki yaxshi bir fikrni shakllantirish kerakdir ularda o'zlarida. Kim ichida mehr bo'ladigan bo'lsa, kimnidir yaxshi ko'radigan bo'lsa, u javob qaytadi, albatta javob qaytadi. Agar turmush o'rtog'ini yaxshi ko'rsa, demak, uni onasini ham yaxshi ko'radi. Men o'zimni ham qaynonam borlar. Men ishdan kelsam, kelganimda tizzalariga yotib olardim-da, erkalanib, to'g'risi. Erkalanardim. Ularda ham jahl bor. Ularda ham masalan qaynonalik burchlari bor. Tizzalariga erkalanib yotib olardim, ular ham erkalatardilar, men ham charchab ishdan kelib yotib olardim. Hattoki ishxonada o'tirganimda aytadilarki, "Bolam, bemor ko'rib charchagan bo'lsangiz, nima ovqat qilib qo'yayam?" derdilar-da. Men o'zim qaynonam bemorim bo'lganlar rosa yaxshi ko'rganman qaynonamni. O'rtada muzokaralar bo'lgan. To'g'risini aytaman, buzishlar, alamzadaliklar bo'lgan. Keyinchalik men mehrimni beraverganimdan keyin o'zim chunki bemorlar bilan muloqot qilaman, yaxshi ko'raverganimdan keyin ular ham baribir qaytardilar. Shu narsani bildilar, tushundilar. Hozir ancha yil bo'lib qoldi mana. Bir-birimizsiz tura olmaymiz. Qaynonam bilan birga turmasak-da, albatta baribir vaqt kerak. Vaqt albatta vaqt kerak. Kelinimizdan iltimos qilamanki, meditsinada ham bor, siz yaxshi ko'ravering. Mehr bering. Mehr bering. Farzandingiz arzon narsa mehr bo'lsin. Farzandingizni qanchalik yaxshi ko'rsangiz, turmush o'rtog'ingizni ham yaxshi ko'ring, uni onasini ham yaxshi ko'ring, shunda sizga yana javob qaytadi. Bilasizmi, statistik ma'lumotlarga ko'ra, har bitta oila har 5 yilda depressiyaga uchrar ekan. Ya'ni xuddi shunga o'xshagan mavzudagi, nima deydi, og'riqli muammolar kelib chiqaverar ekan. To'g'ri bo'lishi. Muammo to'xtamaydi-da. Shu haqda gapirib o'tsangiz, bu qanchagacha davom etadi har 5 yilda? Har bitta oilani o'zini psixologik jihatdan o'tish davri bo'ladi-da, o'tish davrlari bo'ladi. Bu 1-chi yillikda bo'ladi, 5-chi, 10-chi va 15-chi yillikda bo'ladi. 15 yildan keyingi oilalar mustahkam oila hisoblanadi. Asosan 90% jihatdan. Degani 15 yildan keyin ajrim bo'lmaydi yoki muammo bo'lmaydi degani emas. Insonlar bir-birini so'zsiz tushunishni, bir-birlariga itoat qilishni, bir-birlariga ko'nikishni haqiqiy 15 yildan keyin boshlar ekan. Xarakterlarni boricha qabul qila oladigan boricha qabul qilishni boshlaydi. 5-chi yillikda ko'p oilalarda depressiya holati bo'ladi. Bu albatta nimadan kelib chiqadi? Bir-biridan zerikadi. Bir-biri faqatgina ani bir-biriga ayol kishi ro'zg'or tashvishiga kirib ketadi, erkak kishi oila boqaman deganki tashvishga kirib ketadi, bir-biri bilan suhbatlashmaydi, o'rtada iliq munosabatlar yo'qoladi, yoki yosh farzandlar bo'lsa, ona ko'proq yosh farzandlarga chalib qoladi. Natijada turmush o'rtog'iga vaqtida e'tibor bermaganligi, uni ota-onasiga vaqtida e'tibor bermaganligi oqibatida ularda norozilik kayfiyati paydo bo'ladi. Tushkunlik davri esa o'shandan boshlanadi. Bunaqa vaqtda ko'proq uy ishlari qolib ketmaydi-da. Har doim mana bugun qildimmi, ertaga yana o'sha ish bo'ladi. Shuning uchun ko'proq e'tiborni, diqqatni turmush o'rtog'iga mehr berishga, uni eshitishga. Ayollarning eng katta xatosi nima aytaymi? Eshitishni bilmaydi. Gapirishni bilishadi. Gapirishni zo'r biladi. Ani quloqing ikkita, tiling bitta, ishni teng taqsimla deyishadi-yu, teng emas, ortiqcha taqsimlab yoramiz-da, haqiqatan ham ko'p gapiradi. Ayol kishi bir kunda 29 mingta so'z ishlatar ekan-da, erkak kishilarimiz ham juda ham yaxshi bilishadi. Buni yaxshi bilishadi. Ayol kishi shuning uchun ham birinchi navbatda eshitish mahoratini o'zlashtirish kerak, tinglash kerak. Va men o'ylaymanki, har qanaqa ichidagi hissiyotlarini, dardini, o'zini kayfiyatini ayoliga ayta olgan erkak hech qachon u ayolga nisbatan yomon munosabatda bo'lmaydi, chunki u bog'lanib qolgan bo'ladi. Uni aytadigan boshqa sirdosh bo'lmaydi. Shunaqa vaqt aytish kerak. Va qaynonalarni ham kelinlar eshitishi kerak. Qaynona bilan munosabat juda oddiy sodda-da, chunki qaynonalar yillar davomida
qiyinchiliklar ko'rgan, qanaqadir o'zini ichida alamlari bor yoki armonlari bor. Ana o'shalarni kimgadir aytishni xohlaydi. Kelin o'sha paytda oyijon, men sizni chindan eshitaman, gapiring deb eshitishni o'rgansa, haqiqatan uni eshitgandan keyin ko'chaga borib tarqatmasa, lekin o'sha 29 mingta ikkita tomonda zaxira bor-ku. O'shanga balki bir kun yetmay qolishi mumkin-da. Muammo shunda. 29 mingtani gapirib chiqara olmasa, yozib chiqarish mumkin-da. Psixologiyada shunday metodlar bor, usullar bor, amaliyotlar bor. Yozib chiqarsa bo'ladi yoki hozirgi kunda telefon hammada bor. Audioga yozadi, yozadi gaplarini, keyin o'chirib yuboradi. Dilaram opa, so'rimda savol. Mana shu ovozli xabar yuborgan ayolga yordam bera olasizmi? Albatta. Bemalol, agar murojaat qilsalar, men chin dildan o'zim qo'limdan kelgancha yordam beramiz. Shu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, bunaqa oilalar ajrim bo'lib ketgan, hattoki 4 yillar birga yashamagan oilalar amaliyotimizda shu 100 dan ortiq oilalarni yarashtirib olganmiz. Bu uchun albatta Alloh sabab chiqib qo'ygan, biz yarashtirmaganmiz, sabab bo'lganmiz o'shalarni yarashishiga. Hozir jonli efirni kuzatib turgan muxlislarimiz SMS yuborishgan, har xil fe'l borda kelin borgan joyga moslashishi kerak, chunki u yerda kelinning ra'yiga qarashmaydi, aksincha kelin ularning ra'yiga qarashi kerak deyilgan. Domla, sizdan bu borada fikringizni eshitsak, endi kelin masalan necha yoshida turmushga chiqishidan qat'iy nazar, 20 yoshidami, 18 yoshidami, 24 yoshidami, shuncha yil bir joyda yashaydi, bir kunni o'zida boshqa bir atmosferaga tushib qolishi bu juda ham qiyin-ku. Albatta, buni ulamolarimiz juda chiroyli misol bilan keltirishganki, hattoki bahodir yigitlar ham kelinni bir kunda qiladigan jasoratini umrini oxirigacha bajara olmas ekan. Masalan, mana shu joyda o'tirgan erkaklarimizdan savol berishim mumkin-da, ularni bo'ladigan javob tayin. Ya'ni bir kunda ham otangizdan, ham onangizdan, aka-ukalaringizdan, o'zingiz o'rgangan uydan, o'zingiz o'rgangan xonadan, o'zingiz o'rgangan sharoitdan bittagina inson uchun voz kechib yorib chiqib keta olarmidingiz deb men erkaklardan ko'p so'rab ko'rganman. Ular yo'q deb javob berishadi albatta. Chunki shaxsan o'zimiz ham bu narsani tanlamagan bo'lardik. Lekin kelinlarni mardligini mana shu joyda biz ko'rishimiz kerak-da. Kelinlarni qilgan mardligi mana shu o'rinda ehtimol o'zlari uni bilar. Ehtimol hayotdagi bir qonuniyat sifatida, xursandchilik bir ko'rinishida, oppoq-matoga aldangan bir ko'rinishda yoki an'anaga sodiqlik bir ma'nosida har bir kelin shu ishni qilaveradi. Ana shu ma'noda aytadilarki, erkak kishiga erkak kishini rahbarligi degani nima deganda, aynan shu narsa ekanda. Payg'ambar alayhisolatu vasallam rahbarlik mas'uliyat deganlar. Rahbarlik degani birovni ustida ish buyurib, tepasida turib, qo'lini beliga qo'yib turish degani emas. Erkak kishi o'rni kelganda otalardek mehribon bo'lish kerak. Chunki otadan ayrilib keldi-ku mana shu yigit uchun. Erkak kishi o'rni kelganda akalardek himoyachi bo'lish kerak. Akasidan voz kechib keldi uni uchun. Erkak kishi o'rni kelganda mana shu opa singillardek bu insonga maslahatdosh bo'lish kerak. Shuning uchun birgina erkak degan nom bor-u, lekin uni bajaradigan fazilatlari qiladigan ishlari juda ham ko'pligidan Alloh taolo erkak kishini ayolga rahbar deb qo'ygan. Demak, rahbarlik deganda biz bu narsani nihoyatda to'g'ri tushunishligimiz kerak va unga to'g'ri yondashishimiz kerak. Shuning uchun erkaklarga maslahatimiz yoki bo'lmasam qaynonalarga yoki qaynotalarga dinimizni nasihati. Biz omonatgor, mana shuni omonat sifatida yetkazamiz. Mana bu insonni ham tushunishga harakat qilinglar. Sizning xonadoningizdan baxt topish uchun, sizning xonadoningizda farzandingizni zurriyotini davom ettirish uchun kelgan bu mard insonga ham mardlarcha bir muomala qilish kerak bo'ladi-da. Ana shuning uchun qo'shilmayman shunday o'rinlarda erkak kishi yo onammi yoki ayolimmi degan tanlovning o'rtasida qolib ketgan erkaklarga men qoyil emasman. Nega deganda, chunki onaning maqomi boshqa narsa. Ayolning maqomi mutlaqo boshqa narsa. Nima uchun ularni ikkalovini ham ona deyilmayapti yoki ikkalovini ham ayol deyilmayapti? Shuning uchun bu onani maqomi o'zi yuqorida bir alohida maqom va ayolimizniki alohida bir maqom. Erkak kishi xonadoniga kirib kelganda onasini qidirsin. Ayolini emas. Onasini qidirsin. Onajon, siz qayerdasiz? Sizni ko'rgim keldi. Men sizni sog'inib keldim desin, muammo o'zi-o'zidan hal bo'ladi. Lekin erkaklarimizda ham ayb bor-da, xato bor-da.
kirib kelgandan ayoliga chiroyli muomala qiladi, butun sovg'alarini mana shu ayoliga qiladi va o'zidan o'zi onasi bilan ayolini o'rtasiga dushmanchilik solib qo'yganligini bilmasdan qoladi. Shuning uchun biz juda ham ko'p gapirdik qaynonalarni. Endi gapiraylikki, yoshlar o'zini o'zi tarbiya qilsin. Erkak kishi sal o'zini nima deydi? Vazifasini chiroyli bajarsin. Mana bu narsani chiroyli qoyim qilsin degan bir ma'nolarda gapirib qo'ymoqchimiz. Ana shuning uchun mana shu ukamizga ham maslahatimiz shu, o'zlarini qo'llariga olsinlar. Yaxshilab fikrlasinlar. Onaga borib gapirsinlar. Onajon, men ajrashib ketganim bilan buni o'rniga yaxshi inson kelarmidi? Ha? Ulamolar aytadilarki, hech qachon bir erkak aytsa-ki, men ayolimni aybi sababidan ajrashib ketaman-u, aybsizini topaman desa, dunyoni hamma ayollarga uylanib chiqsin, aybsizini topib bo'lmaydi dedilar. Chunki hammaning ham aybi bor. Hazrat Umar aytganlarki, har bir insonning o'zini aybi bor, hatto Umarda ham ayb bor deganlarda. Ana shuning uchun biz mana shu kelinlarimizni chiroyli tarbiya qilib, o'g'illarimizga o'zimiz bilan o'rtamizda tanlovga o'g'limizni qiyin sharoitga qo'yib qo'ymaylik. Erkaklar ko'chada yuramizda o'y fikrga berilib qolsak, mana hozir avtoulovda kelyapmiz, yo'llar tirband. Masalan, mana shu o'rinda bir erkak bo'lishi mumkinmi? Onasi bilan ayolini o'rtasida siqilgan nima bo'lishi mumkin? Ko'ngilsiz holat bo'lishi mumkin. Shunda u erkak kimga bo'ladi? Na onaga bo'ladi, va na ayolga bo'ladi. Shuning uchun hech qachon ona, hech qachon ota, agar bag'ri keng inson bo'lsa, o'zi bilan kelini o'rtasida tanlovga o'zini o'g'lini qo'yib qo'ymasin. Ana shu ma'noda dinimizning nasihati, o'g'iti to'g'ri, mana bu hozir murojaat egalar xohlayaptilar, yoshlarga ko'proq gapirishni. Men o'ylayapmanki, bu odam yosh katta odam bo'lsa kerak-da, yosh katta odamlarga yoqadigan gapda. Yoshlar o'zini tarbiya qilsin. Biz xohlagan ishimizni, xohlagan gapimizni gapirishimiz mumkin degan ohangni men tushunyapman. Bu murojaatda to'g'ri. Bu ham to'g'ri. Lekin yosh kattalarimiz ham ko'rpa bo'laylik. Yosh kattalarimiz osmon bo'laylik, bu yoshlarga himoyachi bo'laylik. Mana shundagina bizga o'xshagan mana shunday bir qaynona qaynotalik baxtiga ular muyassar bo'ladi. Rahmat fikrlaringiz uchun. Yana bir SMS'ga ko'zim tushdi, Jasur. Assalomu alaykum. 81 yoshdaman. Tomosha qilyapman tok shouingizni deyaptilar. Bu kelinimiz qaynonasiga sovg'a bersinlar. Ana shunda xursand bo'ladi va ko'nglisi isiydi. Hammasi joy-joyida bo'ladi deb aytayaptilar. Bu ayollar psixologiyasida o'sha sovg'a qancha ko'proq olsa, ko'p olsa, o'shancha ko'proq xursand bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, o'sha domlamiz gapirgan gapdan bir narsani angladim. O'sha onaga aytish kerak deyaptilar. Bu keliningizdan ketsa deylik, keyingi keliningiz kelsa ham baribir yaxshi bo'lmaydi. Yana masalan, kobra ketsin deysiz, anakonda kelsa nima bo'ladi degandaqa bir ma'noda gapirib qo'ysalar, balki tushunarmidi? Jasurbek, hozir ayollarga bo'lgan nafratingizni aytayapsizmi? Nafrat yo'q, nafrat yo'q, bu muhabbat. Ilon zahri davo. Juda ham yaxshi. Sizni tushungandek bo'ldim. Aziz muxlislarimiz, aziz teletomoshabinlar, nima bo'lganda ham sabrli bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. Har bir narsaga vaqt davo. Oilangizni asrashga harakat qiling, aziz qaynonalar, kelinni ham tushunishga harakat qiling, qandaydir imkoniyatlar berishga harakat qiling va natijasini albatta ko'rasiz. Oila muqaddas qo'rg'on, uni asrab avaylang, gap chiqdi deb ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Xayr. Ko'rsatuvimiz tugadi. Hammaga rahmat.